Qirg'izistonlik kim edi? Idrasmi, Padrasmi, otini ham bilmayman. Beki Mavsudda. Kechasi bilan tushlarimga ham kirib chiqdi. O'zbekistondan bironta sportsmen chiqmadi ki men bilan solishasanmi deb. Mana menda solishayotgan. Eh, Beki Mavs, Xongeldon, dengiz hukmdori chiqib olib, men O'zbekistonda tengim yo'q. Men O'zbekistonda chiqolmadi. Mahmud Murodov bilan solishaman degan gapingni qilmagin, eh. Menga qara. Seni uzoqqa siyarda ham biza bilan teng kelolmaysan. Uzoqqa tupurarda ham teng kelolmaysan. Mana shu, mana miyangda qasd bir uraman, hamkor bo'lasan, ham shal bo'lasan. O'zi biladi, shuncha bormi, yo'qmi, bilmayman. Chiqib olib bunday qilaman, O'zbekistonda meni tengim yo'q, u qilaman, bu qilaman degan gapingni qilma bizaga. Tushundingmi? Idrasmi, oting kimi, Bekki Maus, Skruj Makdak. Xongildan bo'lasanmi, Jumang bo'lasanmi, Katta Amerika bo'lasanmi, yengilmas Xalk bo'lasanmi, og'zingga sikib qo'yaman. O'zbekistonni tilingga olib gapirma, tushundingmi? Men senga video chiqarganman kecha kechasi. Mana hali uxlaganim yo'q, ko'zlarim shishib ketdi. Men joyida emas miyam. 1 million dollar deysan, 500 ming dollar deysan, uyingga yaxshilab borib qarasang, 5 ming so'm puling yo'q. Chiqib olib O'zbekistonga вызов deysan. Ammangni olmay tiqib qo'yaman, senaqa bunaqa o'zidan bir bolani yasab olganlar, tushundingmi? Butun O'zbekistonni aralashtirib gapirma. Mana qulog'ingni kesib turib kuchukka o'tirg'izib qo'yaman. Mana kuchuk dumini olib turib ko'tingga o'tirg'izib qo'yaman jalab. Tashlama o'zbeklarga, tashlama. Bu dunyoda yashamaysan. Jumongni shogirdi bo'lsang ham, mana nayzaboz bo'lsang ham, kamazboz bo'lsang ham o'zbeklarga tashlama. O'zbeklar deb gapirma. Ammangni olmay tiqib qo'yaman. Bu ham лёгкий so'kish hali. Bundan yomonni eshitasan. Chiq aloqaga, tezlash, sikaman.